Assalomu alaykum do'stlar, akukalar, sizlar YouTube'da Uzbuxoro kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalga obuna bo'lib bitta like hamda kommentariyada fikringizni qoldirishni unutmang. Bugun 2024-yilning 13-may sanasi. Bugungi videorolikimizda komplekt fura narxini ko'rsatib o'tamiz. Unda biz bugungi roligimizni boshladik. Bu ekranda ko'rib turgan fura komplekt sotiladi. Volvo FH12 Euro 2 tegachimiz pritsep bilan birgalikda sotiladi. Tegachimiz 2000 yil ishlab chiqarilgan, pritsep esa 2003 yil ishlab chiqarilgan. Xo'sh, holati yaxshi, ishlab turgan texnika. Balonlari pritsepni ham, tegachni ham balonlari 100% yangi. Soz holatda narxi komplekt ravishda 30 ming dollar deyilyapti, yana kelishiladi. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerimiz 94 bilan 504 22 25 telefon nomeriga telefon qilib bu komplekt fura haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu komplekt furamiz Namangan viloyatida. Sizlar bilan Uzbuxoro kanali admini Kuri bo'ldi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha sog'u salomat bo'ling.